Aka gapi hammasi to'g'ri, lekin bu eski qiliqlari bor-ku, bu Mirza bilamizda nimalar qilayotganini. Bu Navbahor shundoq teshib qo'yibdi, bitta burchagini boru, faqat pul qilyapti xolos. Aka, buni endi men sizga bu yoqda anaqa da ayta olmayman, lekin bu shunaqa ishlarni qilyapti boru, ana gapirmaydigan malodolarni kontraktlariga pul yozib yozib o'g'irlab, mana shunaqa qilib ishlarni qilyapti-da. Biza gapiradigan bolalarmizda, katta oilali bolalarmiz, o'shaning uchun biza kerak emasmizda bunga. Safardagi o'yinlarni nimaga yutqizayotganimizni bitta bir yaxshilab tahlil qilsa odam o'zi tushunib oladi-da. Man 100% bilamanda, chunki man gapirolmayman bu narsani-da. Hokim so'rasa aytishim mumkin, chunki bu safardagi o'yinlarni hammasini sotib kelganda bu haromi. O'sha 3ta 4ta aytayotgan odamlaringizni men ham bilamanda. Endi buni hozir ochiq anaqa qilib bo'lmaydi-da, lekin bu chempionat tugaguncha komandani haromini chiqarib o'zi ketmoqchida bu. Man bilamanda bu iplosi. Bu o'zi ikki gapini biri shuda, hokim ketsa man 1 sekund ham turmayman bu yoqda, shunaqa shunaqa deb gapiradida ko'p. Keyin bu mani chempionatni o'rtasida mani qo'yib yuborgan eng обидnasi shu bo'lib qoldi. Aka, mani ham bolalarim bor, oilam bor. Iplos masalan mani bolalarimni rizqini kesdida. Bu man xohlamasam ham bolalarni uvoli uradida bu iplosi. O'shanga man o'sha manga обидно bo'lyapti-da. Uyga kelganimdan keyin shu bolalarimga qarasam, bitta isqirtni deb mana игровой практикасы qolyapman aka, karyeramga sal bo'lsa ham ta'sir qiladi-da bu. 3 oy hozir futboldan uzoqda bo'laman. Bu o'sha narsalarni bilib turib ataylab qildi-da bu. Karyeramni sindirmoqchi bo'ldi-da bu. Lekin man baribir qaytaman, man xudo xohlasa. U biladi mani qanaqa kuchga egaligimni, chunki yonidagi hamma trenerlar har doim mani qo'y, mani qo'y deb aytib kelishganda bunga, ro'zimni qo'y deb. Biror marta ularni aytganini qilmaganda bu, chunki bunga nevыгодно-da bu, olib qo'ygan o'yinchilari bunga do'la beradi-da. Man do'la bermayman aka, man nimaga xalq uchun o'ynayman? Bu pulni ustun qo'yadi. O'shaning uchun ham aytadi, manga muxlislar kerak emas, manga o'zimiznikilar kerak, bular bir kunlik anaqalar bo'ladi deb muxlislarni har doim yomonlaydi. O'shaning uchun ham sizlarga rahmat demaydi, bu o'yinni yutsak har doim bizga aytib kelgan bu narsani. Faqat salom, xayr deyla muxlislarga, ko'p gapirmanglar, ular bir kunlik do'stlaring ular deb har doim shunaqa deydi. Lekin man bu komandada 4-yil o'ynadim, mana o'zi Namanganning 4 yil tuzini yedim. Man bundan yaxshi bilamanda, mehnatim bundan ko'p singan. Bu haromi tayyorga yor kelganda, yaqinda shahar hokimini ham viloyat hokimiga yomonlab urushtirib qo'yganda ikkalasini. Shahar hokimi ham juda yomon ko'radida buni. O'shaning uchun man o'sha odamga hamma narsani aytgim keldi. O'sha kuni telefonlari o'chiq ekan, telefon qilib aytmoqchi edim. Keyin qo'y dedim, mayli dedim, indamay qo'yaver, ertaga baribir bilinadi bu iflos. Bu Namangandan ketsa it ham olmaydida bu komandaga. Buni hech qanaqa mehnati ham yo'qda. Bu hamma narsaga o'zim erishdim, o'zim qildim deyapti aka. Sizdan hech qanaqa yordamlaring tegmadi manga, man faqat o'zim hamma narsani hal qildim deyapti-da, bu o'yinlarni ham boshqasini ham. Lekin bu o'g'ri aka, manga 1 tiyin pul bermadi, mani aldab qo'yibdi. Hokimga lekin hammani rashvat qilganman deb qo'yibdi, hokimdan pulini olgan bu aka. O'sha menga alam qildi-da, o'shaning uchun men buni yoniga gaplashgani kirgandim o'sha kuni. Aka, to'g'ri, hamma narsani bilarkansizu, lekin bu bilmadim man. Komandani boshini yeb bo'ldi-da, mana o'tgan yili esingizda bo'lsa, endi bu taqdir nimasi, 2 marta oyog'im sindi o'sha Navbahorda o'ynab. O'shanda ham qo'limdan kelgancha tezroq tuzalib, oyog'im singani bilan ham o'ynaganman, sho'rtam bilan o'yinda 90 ming singan oyog'im bilan o'ynaganman, hech kim bilmagan ukol bilan o'ynaganman. Shu trener iflos haromxo'r, o'yna o'yna, bugungi o'yin o'tsa bo'ldi, keyingi o'yinga davolanasan deb batar qilib yuborganman. Shu o'rtamli o'yindagi oyog'imni 1 oy gips qilishgan mani. Ana undan keyin ikkinchi krupka восстановиться qilib yana o'ynadim. Polni jonimni berib bu komanda uchun mana. Keyin qishda yana shu Navbahor nimasida yig'ildik Namanganda, o'shanda yana oyog'im sinib qoldi. Qarang, ikkalasida ham shu jamoa uchun jonimni berib o'shanda sindirdim. Keyin qishda bu mani singanligimni bilgandan keyin komandaga kerak emassan deb haydab yubordi. Mana shuncha mehnat qildim, birpasda haydab yubordi isqirt. Ana keyin gipsda paytimda o'zinglar mani padeshka qilib, u qilib, bu qilib, balishda bir amallab komandaga qaytardinglar. Man faqat sizlar uchun keluvdim, lekin u isqirt uchun emasda. Chunki mani operatsiyamga ham 1 so'm pul bermaganda shuncha pul ketkazganman, temirlar qo'yishgan oyog'imga. O'sha temirlar bilan yana chiqib, yana yaqinda o'ynashni boshladim. Mana o'zimga kelib, sekin sekin formaga kirib, mana bolalar ham mani bilishadida, shunaqa bir ana oyog'im og'riyapti deb atmaska qilmasdan shu borimni berib o'ynab yuruvdim. Bu lekin yozda yana mani ketqizmoqchi bo'ldi, xonasiga 2-3 martalab chaqirib komanda topib berib. U lekin men o'shanda aytganman, aka sizga kerak bo'lmasa man Namangan muxlislari uchun kerakman, ozgina o'ynay, mana 6 oy qoldi, shu 6 oy o'ynay, keyin ketaman ana agar kerak bo'lsa. Lekin
mana shular padershka qildi qishda, o'shalar qaytardi desam, sani ular qaytargani yo'q, men qaytardim sani, dedi. Aytdim, aka o'zingiz qayda borgansiz, mana oyog'im singan payti bo'ldi, davolanib boshqa komanda qidiraver degansiz, lekin siz qaytarganingiz yo'q, muxlisdan mani hokim bilan qaytardi desam, o'shandan keyin komandadan ket endi, endi aniq kerak emassan manga, deb jahl qilib qoldi. Mayli, endi bu taqdir taqozosi, xudo xohlasa nasibamiz bo'lsa qaytarmiz, lekin hamma narsadan xabaringiz bor ekan, nimayam derman, xudo xohlasa omadimiz kelib qolar bizani ham.